must do the work to create the America we believe in, the America we deserve. To'g'ri, bu juda juda ruhlantirdi meni, chunki hozir endi aynan bir musulmon ayol bo'lib turganiga hamda ham boshida ro'mol bo'lib hijobli bo'lib turganiga unga qaramasdan turib o'z nomzodini qo'yib saylanganligiga juda katta bir o'zimizda ham bir umid paydo bo'ldi. Ya'ni bu degani umuman qayerdan kelgandan qat'iy nazar ham immigrant bo'lib turib siyosatga hissa qo'shganligi, hayot tarzini yaxshilashga, haq huquqni teng bildirishiga, kelajakda bir sharoit ochilishiga bir ishonch uyg'ontirdi. O'zbek ayollar ham agar shu Amerikada yashab turib, Amerikan siyosatiga, jamiyatiga o'z hissasini qo'shishga imkon borligini isbot qiladi. Oldinga qo'ygan maqsadlarimga, ya'ni erishishga harakat qilishga, hech bo'sh kelmaslikka undadi. Bir kichkina bir tashkilotmi yoki bir firmaga o'xshagan bir nima deydi biznes ochmoqchi edim. Bu yerda har bir narsaga imkon bor. Ya'ni nimaiki xohlasangiz, misol uchun bir ish boshlamoqchi bo'lsangiz, o'zingiz mustaqil bir biznes ochib, korxona quraman desangiz ham juda bir katta imkonlar bor bu yerda. Har bir insonning o'z haq-huquqlari bor. Qaysi bir sharoitda, qaysi bir vaziyatda agar diskriminatsiya qilinsa, siz o'sha haqqingizni talab qilishingizga imkon bor debdi. Lekin har bir narsaning o'zini qiyinchiligi bor, uni oson deya olmayman. Endi albatta begona bir joyda, begona bir yurtga odam kelganda, immigrant bo'lib kelganda moslashish biroz qiyinroq bo'ladi. Lekin odamni o'ziga ishonchi, talab harakatlari, oldiga qo'ygan maqsadga erishish bir maqsadlari agar bo'lsa, bu yerda shu maqsadlarga erishishga imkon bor. Oliy ma'lumotga ega bo'lib, shu diplomlarni qo'lga olib diplom sohasida o'sha o'qigan sohasida agar ish topib ishlab ketsa, albatta bu yerda oldinga qo'ygan maqsadlarga erishishga sharoit topiladi. Endi hozirgi sharoitda, ya'ni hozirgi shu administratsiyani bir siyosat ostida agar gapiradigan bo'lsangiz, odam cho'chib yuradi bu yerda musulmon musulmon bo'lganligingiz uchun. Chunki ko'p odamlarni bir qanaqadir o'sha islamofobiya degan bir tushunchasi bor. Musulmondagi bir qarshi ko'z bilan qarashadi, bir qanaqadir bir nafrat ko'z bilan qarashadi, terrorist sifatida bu deb qarashadi. Ya'ni hamma ham bir xil emas. O'shaning uchun o'zingizni musulmon ekanligingizni, o'zingizni musulmon ekanligingizni bildirmasdan ko'p joylarda o'z diningizni bildirmaslikka harakat qilasiz. Yo, endi shu narsasi bor. Agar misol uchun ishga murojaat qilayotgan paytingizda yoki o'qishda yurgan paytlaringizda men hech qachon dinimni bekitmaganman. Misol uchun agar ishga murojaat qilayotgan paytlaringizda ish davomida yomon ko'z bilan agar qarashadigan bo'lsa, u diskriminatsiya hisoblanadi. O'z haqqingizni, o'z huquqingizni talab qilishingiz mumkin. Administrativ bir o'sha organizatsiya chegaralarida o'sha nima deydi, o'qish, maktab yoki institutlar ishxona korporatsiyalardan tashqari sharoitda agar tushib qolsangiz, ya'ni to'g'ri qo'rqinchli bir nima deydi, ixtiyotkor bo'lib yurishingiz kerak bo'ladi.